Assalomu alaykum, ayajon. Vaalaykum assalom. O'g'lim, sizga savollarim bor, javob berasiz? Ha, albatta javob beraman. Robbingiz kim? Robbim Alloh. Payg'ambaringiz kim? Va Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Kitobingiz nima? Kitobim Qur'oni Karim. Diningiz nima? Dinim Islom. Qiblangiz qayer? Qiblam Ka'batulloh. Sizni kim yaratgan? Alloh taolo. Siz kimni yaxshi ko'rasiz? Alloh taoloni. Yana kimni yaxshi ko'rasiz? Muhammad sallallohu alayhi va sallamni. Yana kimni yaxshi ko'rasiz? Ota onamni. Yana kimni yaxshi ko'rasiz? Do'stlarimni. Do'stlaringiz kimlar? Jafar yo'llar. Ular kimlar? Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Alidirlar. Islomda nechta ustuni bor, bolam? Beshta. Sanab bering. Iymon, namoz, ro'za, zakot, haj. Namozda nechta farz bor? Beshta. Bomdod, peshin, ajr, shom, xufton. Birinchi payg'ambarimiz kim? Odam alayhissalom. Ka'bani qurgan payg'ambarlarimiz kim? Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalom. Qizil daryoni ikkiga bo'lgan payg'ambarimiz kim? Muso alayhissalom. Chaqaloqligida gapirgan payg'ambarimiz Iso kim? alayhissalom. Kema yasagan payg'ambarimiz kim? Nuh alayhissalom. Kit yutib yuborgan payg'ambarimiz kim? Yunus alayhissalom. Quduqqa tashlangan payg'ambarimiz kim? Yusuf alayhissalom. Qushlar bilan, hayvonlar bilan gaplashgan payg'ambarimiz kim? Sulaymon alayhissalom. Qattiq kasal bo'lib qolgan payg'ambarimiz kim? Ayub alayhissalom. Makkadan Madinaga hijrat qilgan payg'ambarimiz kim? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Olovga tashlangan payg'ambarimiz kim? Ibrohim alayhissalom. Oxirgi payg'ambarimiz kim? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Yashang, o'g'lim.